Bosh to'lovsiz mashina qo'yuvdik, VL nomer muammo bo'luvdi. Hamma joyda muammo bo'layotgan bir paytda 37 nomeri ichida bonus qilib beramiz. 37 nomer, 007, 700 nomerlar bonus. Unga ham pul to'lamaysizlar. Mashinani ham bosh to'lov yo'q. Umuman расход qilmaysizlar. Bitta pasport bilan kelasizlar, 37 nomeri bilan olib ketasizlar. Mana 3 ta Gentrani bosh to'lovsiz, nomeri ham ichida bonus sizlarga. 12 ta viloyatga chiqadi. To'liq видеообзор Telegram kanalda. O'zingizda eski mashina bo'lsa, olib kelsanglar, olib qolamiz. Trekker ham bosh to'lovsiz. To'liq ma'lumot Telegram kanalda. Assalomu alaykum hammaga. Kimni tog'asi, pochchasi mashina purishi bo'lsa, mana shuni отметка qilib qo'yasizlar. Sotiladigan uy, joy, yer, mulk nima bo'lsa ham barter bor. Hammasini yili 20 qo'l bo'shatishga beryapmiz. 20 ni bank bo'lmayapti, avtokredit to'xtatdi 20 ni. O'shaning uchun оптом iga sotaveramiz. Qo'lni bo'shatsak bo'ldi, pulni yetsak bo'ldi. Hammasi o'zimizning nomimizda. Ген, оформить farqi yo'q. Любой chasiga gaplashamiz. Buni metan gazi bonus, a mana bunda Malibar, Malibrol bonus. 500 dollar bilan Spark olasizlarmi? 500 dollar bir Kia Seltos. 500 dollar ichiga nimalar kiradi? ГАИ, запрет, notarius. Nomingizga оформить bo'ladi, bo'ldi. Oylik to'lov, to'liq ma'lumot Telegram kanalda. Kelsanglar, hammasini savdosi bor. Grafiki tayyor, qog'ozda laboyda turadi. Kelmasdan turib bilish uchun Telegram kanalga o'ta olasizlar. Buni metan gazi bonus, a mana bunda Malibar, Malibrol bonus. Kia Sonet 25 25, краска si toza, mashina четкий состояние turibdi. Бесключевой доступ, hamma narsasi, кожа salon, lyuklari bilan 31 ming пробег, пачка mashina hali. Orqasiga odam o'tirmagan, bir xil счет, справка. Mana yangidek turibdi. 500 dollar hamma xarajati ichida. Kia salon ham bunaqa pulda qilib bera olmaydi sizlarga. Четкий состояние turibdi. Bosh to'lovsiz qora Gentra. Bir so'm расход yo'q, bosh to'lovsiz. Ha, bu ham bosh to'lovsiz. Mana bu 23, 300 dollar hamma расход ichida. Mana qora 23 lar 500 dollar hamma расход ichida. Mana ham 25, 24 hamma расход ichida. ГАИ, ПАИ, notarius hammasi ichida. Kelib 12 ta viloyatga chiqadi, bitta pasport yoziga. Ish haqi, доход so'ralmaydi. Kelsanglar, hammasini ustida savdosi bor. Gibrid haydayman deganlar uchun. Краска si top toza, holati zo'r, тонировка si bor, полный шумка bo'lgan. Kapot, крыло, бронеплёнка si bor. Четкий состояние turibdi. Holati zo'r. Zaryadka, maryadka hamma narsasini qo'shib beramiz. Kelib ko'rib olib ketasizlar. Bitta pasportga chiqadi. Ish haqi, доход so'ralmaydi. Тонировка, ruxsatnomalari ham hammasi четкий turibdi. Kapoti bilan крыло sida бронеплёнка si bor. Полный шумка.